Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar va bizni kuzatuvchilar. Hop, bu safargi videolarimiz kepkalar haqida bo'ladi. Odatda kepkalarda kaziroyi kattaroq, kaziroyi o'rtaroq bo'lgan kepkalarni ko'proq savdo qilishadi. Ya'ni o'rta kaziroydagi kepkalarimiz bu jinsiy material, materiallari XB, kачестволari juda a'lo darajadagi kepkalarimiz hisoblanadi. Mana orqalari kamarli. Ayni bahor mavsumi uchun juda mos bo'lgan svetlardan biri. Xo'p. Xo'p, ko'k svetimizdan tashqari valotoviy svet, mana военный svet hisoblanadi. Undan tashqari korishnovoy, to'q korishnovoy, jigarrang deb ataladi. Ko'rishlaring mumkin. Juda chiroyli nimada ishlangan. Xo'p, jinsi formada. Mana bu svetini ham ko'rishlaring mumkin. Bu sal biroz ochrog'i. Mana военный svetimizga bir qator yana qaytamiz. Mana ko'rishlaring mumkin. Fasonlari ham juda bir chiroyli. Razmerlari to'liq razmerda chiqqan bularda. Qolib katta razmerlar hisoblanadi. Jinsovka qora. Jinsasi ochroq bo'ladi, qoralarini. Kazaroylari uzunrog'i. Mana zamishvi to'q qora. To'q qora qilib ishlangan, ko'rishlaring mumkin. Fasonlari ham juda chiroyli. Bitta ishlangan. Hurmatli obunachilar, manzilimiz Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. Narxlariga kelsak 65 ming so'mdan. Bular narxlari Xitoy ko'rsatayotganlarim Xitoy fabrishniy. Ko'rishlaring mumkin. Bularni ham ko'rishlaring mumkin. Mana yengil plashovkadan ishlangan. Bu plashovka material hisoblanadi. Bular narxi mana bu svetini ham ko'rishlaring mumkin. 60 ming so'mdan narxini aytib o'tamiz. 60 ming so'mdan. 60 ming so'm. Bularimizni narxi 65 ming so'm. 60 ming so'm bunimizni narxi. Dastlabki xizmatlarimiz bor. Bemalol telefon qilib murojaat qilishlaring mumkin. O'zbekiston bo'yicha bemalol dastavka qilib chiqarib yuboraveramiz. Tomni siniy svet ekan, 65 ming so'mligimizni. Razmerlari ham to'liq, boshda juda chiroyli turishlari bo'lakcha bo'ladi. Undan tashqari подростковый variantdagi kepkalarimiz ko'rishlaring mumkin. Xo'p, bunimiz 45 ming so'm, atigi 45 ming so'm. 65 ming so'mlik variantimiz mana oben ko'rinishidagi kepkamiz juda chiroyli, sifatli kepkalardan hisoblanadi. Xo'p, bu tarafda esa 55 ming so'mlik kepkalarimiz har xil svetlari bor, ko'rishlaring mumkin. So'pilarimiz ham bor. Ko'rishlaring mumkin. Xo'p. Mana bu tarafimizda polni har xil shakldagi kepkalarimiz bor. Xo'p, bemalol murojaat qilishlaring mumkin. Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanida joylashgan. Telefon raqamlarimizni yozib qo'yganmiz. Aloqaga chiqishlaring mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.